Hoca aka bilan gaplashsalar, mayli men beraman, xudo uchun beraman. Befoiz, beevaz beraman. Faqatgina bitta sharti bordi. Ha nima sharti? Uyingizni meni nomimga o'tkazib berasiz debdi. Notarius xizmatini to'laysiz, yana qaytarib olayotganingizda ham notarius xizmatini qilsangiz, mendan sizga yordam 10 ming dollar vaqtida bersangiz bo'ldi hoca aka. Xo'p bo'ladi. Uy hujjatlarini olib chiqib, notariusda oldi-sotdi qilib, hojakani nomiga o'tkazishibdi, bagazinchini. Xudoning qudrati bilan, deyapti o'g'li. 10 kun, 15 kun o'tganda uyimizni pul bosib ketdi dedi. Kechasi kunduzi pul kiryapti dedi. Aytilgan joylar, qilingan ishlardan shunaqa pul kirdiki, katta umumiy qarzimizdan 10 barobar katta pul keldi dedi. Chunki niyat berishligida dedi. 10 bin dollarda alıp acıratıp magazinçi hocakanı aldı ki vaxtıdan aldın çıkıp hocakan bana rahmet bizi hicalatçılıktan çıkardıyız bu 10 bin dollarda abboyin dese neme diyorsunuz? Ha karzı mesela karz bas ise neme de düşünmedi? Zekat edip düşünmedi mi? Azı bizde şuna kalab up kaldı ki Ramazan'ı 2 ay kagençör karz aletti. Kiyinadi qarzga, yeydi qarzga, mashina oladi qarzga, 2 oy qolganda yo'qolib olib turadi uyda. Eshitayda kelgan ro'zani kutib turaveradilar eshitayda. Ha, siz birorta haqdor odam kelib, zakotini bersa-yu, qarzini berib yuboraman. Hatto xotiniga ham aytib turadi, bir hojagalar hisobda kechiktirishyapti shekilli. Zakot beradigan mahallari bo'ldi, bermayapti. Çünkü o zakat kütüb oturadı. Zakat ozu kime hakkı? Yetimlerde hakkı, tül hatırlar, kıynelgen, kambahallarda hakkı. Önce karz genelse avalıp zakatı kütüb durucularda hakkı bas. Çünkü ularda elbette oşa kimdi ki yiyekken, oşa nersane aliyetken, o nersege iki kadır mı? O zakat alışken memez o insan. Bize morgan aldıydı. Karzını verilmeyipti, bu beraber vermedi. Kedi de zakotni olib unga beryapmiz. O'sha naqalar ko'payib qoldi. Kamdan-kam holatlarda yetim xonadonga kiryapti zakotlar. Shuning uchun nimani ko'ryapmiz hozir? Bu balo qayerdan kelyapti? Qarang, bu balo, bu ofat, bu kasalliklar qayerdan kelyapti? Qaqdan qoqtaryapmiz. Chunki zakot o'zini joyini topmayapti-da. Qaytdagi bir ablahlarni xonadoniga kirib boryapti-da, Alloh o'zi saqlasin. Endi qarangki nima bo'ldi hojaga desa uyingizni men sotib olganman debdi. Ey hojaga bu uyim Toshkentdagi parkent nimasida 300 ming dollarlik joy bu. Unaqa 10 ming dollarlik bo'lsa bor xolagan joyinga bor. Qog'oz gapiradi men oldi sotdi qilib olganman. Bor yo'qoldi haydavordi. Eshitayiga chiqib mol achchig'i, jon achchig'i o'ylanib o'tirib bola chaqasi bilan, kelin nevaralar bilan ko'chada qolishligini o'ylab yursatib yiqilibdi-da. Og'zidan oq ko'pik kelib, doktor chaqirib, doktorga olib borsa, insul bo'lib qopti. 3-4 kun yotgandan keyin doktor chaqirib, davo oldiga yurmayapti, olib ketaveringlar, o'lib qolsa qiynalasizlar. Uyga borganda o'lgani yaxshi, chunki hujjatlar kam bo'ladi deb uyga javob berib. Xotinini chaqirib, xotiniga bitta varaq, ruchka, konvert olib keling debdi. Xotiniga aytib turibdi, yozibdi, o'g'lini chaqirib, o'g'lim shu omonat shu magazinchiga berasan, men o'lganimda yuvib, kafallan, masjidga namoz o'qigani chiqib ketilayotgan paytda magazinda oldiga to'xtaginda shu xatni magazinchi hojiga berib qo'ydi. Dada, hali yoshsiz, tuzalasiz, qancha odam tuzalgan bu kasaldan? Siz yoshingiz katta bas bo'lsa, o'lim haqqi o'g'lim. Bugün bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa bir kun emas, bir kun o'limni men totaman-ku. O'g'liga taskin beribdi. 2 kun o'tgandan keyin hojaki o'libdi-da. Yuvilib, kafallanib, o'lik tashiydigan mashinada namozga olib chiqib ketishyatib, magazinda oldiga mashina to'xtaydigan joyga qo'yib, hojakaga berib qo'yib xatti deb yugurib kirib, hojakani chaqirsa chiqibdi. Dadam shu xatni sizga beruvdilar, o'qirkansiz. Shunday xatni ochib o'qib, u ham orqasidan gursatib yiqilibdi. Nimaga bu hojaga ancha munchaga yiqilmasdi, bu xatda nima deb yozilgan ekan deb xatni ochib o'qisa,